Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilar. Mana bugun kichkintoyimni zakazini tayyorlamoqchiman. Bog'chadan kelguncha magizli hamda murabboli pirog. Qani ko'ramiz qanaqa chiqar ekan. Mana pirogimiz ham tayyor bo'ldi. Endi buni kichkintoyim bog'chadan kelgandan so'ng mazasiga baho beradi. Mana pirogimiz tayyor bo'ldi. Endi kichkintoylarning bahosini eshitamiz. Bismillah. Bismillah. Qanaqa chiqibdi? Zo'r. Zo'rmi? Osh bo'lsin. Лайк и подписка.